Bu voqea Kanada'da bo'lgan. Siz suratini ko'rib turgan bu qariya non o'g'irlagani uchun sud qilingan. U aybini inkor etmaydi. Aksincha tan olib, faqat bu ishni och qolgani sababidan sodir etganini bildiradi. Siz o'g'irlik qilganingizni tan olib turibsiz. Endi men sizga 10 dollar jarima solaman va bu pul sizda yo'qligini ham bilaman. Shuning uchun uni sizning o'rningizga o'zim to'layman. Dedi va cho'ntagidan 10 dollar chiqarib, jarima sifatida davlat xazinasiga o'tkazdi. Sud zalida sukunat hukm surardi. Birozdan keyin hakam sud ishtirokchilariga qarata shunday dedi: Sizlarning hammangizga ham 10 dollardan jarima solaman. Chunki sizlar yashayotgan shaharda non o'g'irlashga majbur bo'lgan faqir yashayapti. O'sha onda 480 dollar pul yig'ildi va uni hakam qariyaga berdi. Hakam qayerda bir faqirning qorni to'yib ovqat yemayapti. Demak, u yerda boshqaning haqqini yeb o'tiradigan kimdir bor deb sudni yakunladi.